Qizlar, bugun biz Costcoga keldik. Bugun sizlarga Costconing ichida obzor qilib berishga harakat qilaman. Bu kiruverishi. Hozir bu yerda kartalar bo'ladi. O'sha kartalarni ko'rsatib, faqatgina kira olamiz. Mana ko'rasizlar, tekshirib, sken qilib, keyin kirishga ruxsat berishadi. Qizlar kiruvishda shunaqa gullar qo'yib qo'yibdi. Qaranglar, narxini $20.99. Bu yerda gullar qo'yib qo'ygan. Bu yerda katta mana bunaqa televizorlar qo'yib qo'ygan. Bu yerda hamma narsa bor. Bu opti magazin. Bu yerda mana bunaqa sochuvlar, har xil plyajlarga borganda ishlatadigan. Qaranglar, kiyimlar ham bor. Futbolka masalan, mana bu futbolka $10 ekan, skidkada o'zi $13 bo'lgan. Ko'rasizlarmi, $10 ga shunaqa futbolkalar qo'yib qo'yishibdi. Bu yerda mujskoy futbolkalar, jinsilar, erkaklarniki. Bu yerda shunaqa soatlar, AirPodslar, kompyuterlar, maishiy texnika, xullas narxlari bilan sizlarga ko'rsatib ketaman. Mana narxlari $500, $700, $899, $900 xullas. Xullas juda ham katta magazin. Qaranglar, kiradigan mashinalar ham bor. Mana bu yerda Dysonniki. Ayollarga eng yoqadigan narsa mana tillalar ham bor. Hozir sizlarga tillalarning ham narxini ko'rsatib ketaman. Tadam. Sipochkalari bu yerdan ko'rsata qoling. Mana zirelari, sipochkalari narxlari bilan. Narxlari bilan mana qizlar. Diamond bilan sipochkalar. Brasletlarni narxi qizlar. Sipochkalarni, brasletlarni narxi. Zirelarni narxlari, qaranglar. Mana yaqinroq ko'rsatishga harakat qilaman.